Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum, Niginaxon, sog' omonmisiz, salomatmisiz? Havo yaxshi, rahmat. Bugungi shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Niginaxon, sizni bezovta qilmadikmi? Yo'q. Bezovta qilgan bo'lsam uzr, tabrik loyihasidan Shahloxon bo'laman. Ha, tanidim. Bugungi sizni tavallud ayyomingiz bilan sizga yaqin bo'lgan bir inson o'z dil izhorlarini, maktublarini yo'llabdilar, Niginaxon. Ha. Bu maktub muallifini taxmin qilib ko'ra olasizmi? Bilmadim endi. Aha, bizga maktub yo'llagan bu sizni jondan ham ortiq ko'ruvchi munisangiz, mo'tabaringiz, mehribon onajoningiz bo'ladilar. Ha. Ularni yozgan maktubini sizga o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Aziz qizim, tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Sen bizning hayotimizga quvonch, mehr, baxt olib kirgan aziz ne'matimsan. Har bir yangi yoshing senga sog'lik, baxt, omad va ulkan muvaffaqiyatlar olib kelsin. Orzularing ushalib, qalbing doimo quvonchga to'lsin. Hayoting davomida baxtli va kuchli inson bo'lib ulg'ayishingni tilayman. Har bir qadaming omadli, har bir kuning esa unutilmas va yorqin lahzalarga boy bo'lsin. Biz har doim seni yoningdamiz va seni juda yaxshi ko'ramiz. Yana bir bora tug'ilgan kun muborak bo'lsin, jon qizim. Qizim, sen qalbimdagi eng pokiza duosan. Alloh bergan ne'matim, eng aziz tuhfasan. Har qadaming gul bo'lsin, yo'llaring ravon bo'lsin. Baxt qushi qo'lingga qo'nsin, umring charog'on bo'lsin. Ko'zlaringdan hech qachon quvonch nuri so'nmasin. Yuragingni g'am alam bir lahza ham bosmasin. Orzularing osmon kabi cheksiz va yuksak bo'lsin. Har niyating ijobat, tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Bularning barchasi siz uchun maxsus onajoningiz Dildora opamiz nomidan. Rahmat onajonimga. Niginaxon, bundan tashqari sizni yaqin oila a'zolaringiz, otajoningiz, ya'ni Davlat shohingiz Davronbek aka, sevimli opajoningiz Ro'zaxon, qadrli akangiz Temurbek nomlaridan ham va qolgan barcha yaqinlaringiz nomidan chin qalbdan tabriklaymiz. Rahmat. Ayni damda suhbatimiz yozib olinmoqda. Niginaxon, ota-onangizga, barcha yaqinlaringizga bo'lgan dil izhorlaringizni yo'llashingiz mumkin. Ota-onamga ming rahmat, rahmat tilayman. Men yaxshi ko'raman ularni, baxtimga sog' bo'lishsin. Ilohim. Rahmat. Ilohim, aytganingiz kelsin, Niginaxon. Tug'ilgan kuningizni yaxshi kayfiyatda o'tkazishingizni tilab qolamiz. Aytganingiz kelsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ukajonim. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Joning omon bo'lsin, ko'zlarim o'chog'im, gohida horganimda chin ovunchog'im, dunyolarga alishmasman qizalog'im, o'zing menga Olloh bergan nur charog'im. Joning omon bo'lsin, ko'zlarim o'chog'im, gohida horganimda chin ovunchog'im, dunyolarga alishmasman qizalog'im, o'zing menga Olloh bergan nur charog'im. Qizalog'im, qizalog'im, dunyolarga alishmasman qizalog'im, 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 dunyolarga alishmasman qizalog'im.